Jizzax radio kanali tinglovchilariga ayni paytda FM 105.5 FM 106.2 to'lqinlarida yaxshi fayzli taronalar taqdim etilyapti. Shu o'rinda Farangizxon, men bir ma'lumotni tinglovchilarimizga yetkazib o'tmoqchiman. Bugun Jizzax viloyati teleradio kompaniyasida bir muhim jarayon desak ham bo'ladi. Qaysidir key ma'noda bizning yurtimizda, bilasiz, ustozlar doimo qadrlanadi, e'zozlanadi, ularga doimo hurmat, ehtirom ko'rsatiladi. Mana shu Jizzax viloyati teleradio kompaniyasida ko'p yillar rahbar lavozimlarida ishlagan va xususan ko'plab mana jurnalistlarni, bugungi kunda o'sha taniqli jurnalistlarni yetishib chiqishida o'zini munosib hissasini qo'shgan va hozirda Respublika kasaba uyushmasi qo'mitasining ishonch hamda Davere gazetalari bosh muharriri, Shuhrat medali sohibi, Do'stlik ordeni sohibi, O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi a'zosi, Toshkent shahar jurnalistlar uyushmasi raisi hamda bir qancha ijtimoiy tarmoqlarda bosma ommaviy nashrlarni eng ko'p targ'ib qiluvchi jurnalist ustozimiz Ermatov Husan Tohirovich bugun mehmon bo'lib turdilar. Qaysidir key ma'noda bugun Madaniyat va ma'rifat telekanali orqali yonimizda ko'rsatuvi loyihasi hozir Jizzax viloyati teleradio kompaniyasida amalga oshirilmoqda. Albatta, biz ham bu jarayonda faol ishtirok etib boryapmiz. Aynan bu jarayonda aynan ustozimiz bilan muloqotga kirishishga harakat qilamiz va o'zimizni qiziqtirgan savollarni ham yo'llab javoblarni qabul qilishga tayyormiz. Ana shunday gaplar aziz yurtdoshlar, yaxshi kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Jizzax radio kanalida qoling deb qolamiz. Viloyatlar ichida birinchi FM kanal ochganmiz. Unda FM kanallar yo'q edi, lekin частный edi hammasi, xususiy edi. Biz shuni o'zimizning hisobimizdan Sangzor FM deb nomlangan edi, esimda bor. Endi ko'p narsalar qo'lbola qilingan edi o'sha paytda. Men mana shu 18 yoshimda Jizzax viloyati teleradio kompaniyasiga ishga kelganman, 22 yil to'ladi. Shu ishga kelganimdan keyin 2 yil o'tib Husan Ermatov bizni mana shu dargohga rahbar bo'ldilar. Keyin juda ham bir ijodiy muhit o'zgarib ketdi. Ayniqsa har bir ijodkor bilan alohida o'zini filatvoriga qarab, unga turtki berish, qilayotgan ishlariga rag'batlantirish va qilgan mehnatlariga bir chiroyli baho berish Husan akada bor qobiliyat edi. Haqiqiy bir ijodkor insonni tushunadigan qobiliyatlari bor edi. Undan ruhlanib endi o'sha payt ko'rsatuv ishtirishlar shunaqa darajada chiroyli bo'lib, juda ham maromiga yetib tayyorlanardiki, Jizzax viloyati teleradio kompaniyasi nafaqat televideniya ko'rsatuvlar bo'yicha, balki radio ishtirishlar bo'yicha ham respublikada o'zini ovozi, o'zini so'ziga ega bo'lib, har qanday bir inson bilan raqobatlashadigan darajadagi yetuk kadrlarni shakllanishiga asos soldilar. Hech qaysi viloyatlarida yo'q bo'lgan FM radio kanali aynan Jizzaxda mana shu Husan Ermatovni tashabbuslari bilan ochildi. Jizzax viloyatida yagona va betakror bo'lgan Tasanno radio kanali ishga tushdi. Uni birinchi qaldirg'ochlari biz edik. Nafaqat biz Jizzax viloyatida, balkim respublikada zabardast jurnalist, bebaho bir ijodkor deb bilamiz. Ijodiy hamkorliklarimiz davom etadi deb umid qilaman. Biz hali uzilmaymiz degan yaxshi niyatlarimiz bor. To'g'risini aytsam, o'zimizni holimizga o'zimiz achinib ishlaganmiz o'sha paytlarda. Mana bugun bunaqa sharoitlar, bu shu zamonni bir yangi O'zbekiston deymizmi, mana nima deydi? Ommaviy axborot vositalariga bo'lgan bu katta e'tibor. Siyosat redaksiyasida ishlaganimda bitta VHS kameram bo'lardi. Bu redaksiyaga berkitilgan, shuni olib kelganman, shu bayram bo'lib ketdi bu yerda. Hozirgi zamon bilan u zamonni sharoitini umuman solishtirib bo'lmaydi-da endi. Shuning uchun buni albatta qadriga yetish kerak. Bu narsalar hech qaysi o'z-o'zidan bo'ladigan ish emas-da. Teleradio kompaniya degani bilan bir haftada bir soatlik efir bor edi. Bir haftada bir soat, u ham bo'lsa hech kim ko'rmaydigan soat 17dan 18gacha efirga uzatiladigan efir edi. Bir kanalni buzib kirardi, uni paytda u efirni hech kim ko'rmasdi. Radioda ham xuddi shunday bir soatlik efir edi kuniga, lekin u ham efir eshitadigan vaqt emas, shu qaysi bir respublika kanalini buzib orasiga kirib
ketdim ulardi. Shundan keyin endi men kelib, men bunchalik ekanini to'g'risi bilmasdim. Ochig'i, teleradio kompaniya alohida tashkilot 50 ga yaqin xodimi bor. Shu oradan 1.5-2 oy o'tmasdan biz ertalabki televizion efir qo'ydik. 2 soatdan 3 kun. Jizzax tongi degan. Bunga biz Toshkentdan hech kim pul bergan emas, boshqa qilgan emas. Lekin biz shu jamoa bilan maslahatlashdim. Men aytdim, endi bu yuraverish mumkin. Lekin nimadir qilish ham mumkin. Chunki televizionda ishlaymizmi shu biz ishimizni bir ko'rsataylik. Bir qani nimaga qodirmiz? Ishonsangiz, bolalar mana shu yerda yotardi. Men o'sha paytdagi viloyat rahbariga shunday masala qo'yganman. Tanqidga munosabatingiz qanday? U kishi aytganki, tanqid obyektiv bo'lsa men qo'llayman. Men aytganmanki, endi siz albatta efirni ko'ra olmaysiz, lekin bizga mana shu efirni ko'rishingiz muhim. Men sizga o'sha efirda chiqayotgan materiallarimizni olib kelib ko'rsatmoqchiman. Ko'ring, e'tirozingiz bo'lsa ayting, lekin biz mana shu nima deydi, shu Jizzax jamiyatida mana shunday telekanal borligini, shunaqa bir nima deydi, ijodiy jamoa ishlayotganligini ko'rsatishimiz kerak. Odamlarga mana sizning ishingizni, davlatni ishini ko'rsatishimiz kerak. Kerak bo'lsa o'shaligi xato kamchiliklarni ham ko'rsatishimiz kerak. Shu ma'noda 1-2-3 marta juda rezonans berib yorgan tanqidiy chiqishlar bo'lgan. Bu yerda men nimani ko'proq qo'msayman? Birinchi navbatda biz mana bu yerda bu yerdan boshqa Toshkentga qaytib ketganimga 16 yil bo'lyapti. Lekin biz bu yerdagilar bilan doimiy aloqadamiz. Juda ham faxrlanib ayta olaman. O'sha davrda bizdagi jamoada ishlagan ko'plab ijodkorlarimiz bugun turli joylarda yaxshi vazifalarda juda chiroyli faoliyat olib boryapti. Masalan, mana siz yaxshi bilasiz Darmon Ibrohimov degan yigit. Mana sport kanalining direktorining o'rinbosari bo'lib ishlaydi. Yoki mana professor fan doktori bo'lgan o'sha Nargiz Qosimova, biz birga ishlaganmiz shu yerda. To'rabek To'rayev ishlagan, Dilfuza Hakimova ishlagan. Va hokazo boshqa ham ko'pchilik bor. Mana shu joyda mana shu nima deydi, o'zimiz maktab go'yoki maktabni yaratib, o'zimiz shu maktabda o'qiganmiz. Va masalan bu maktabni nima deydi, mehnat bilan bo'lgan narsada bu. Shu mehnat shundayki, o'sha kechasi bo'ladimi, kunduz bo'ladimi, jamoamizda hali seniki, meniki nima degan narsalar yo'q edi. Bu qolaversa keyin o'zaro munosabatlarimizdagi qadrdonlikka fundament bo'ldi. Foydavor bu. Albatta, jamoa qachon jipslashadi, u bir-birini yaxshi tanish kerak, bir-birini tan olish kerak, qadrlay bilish kerak. Shu ko'rsatuv bahona bu yerga kelib, mana qadrdonlarni ko'rdim. To'g'risini aytsam, sizlardan juda minnatdorman. Sen aka viloyat televiziyasiga direktor bo'lib kelganda 30 yoshda juda ham yosh yigit bo'lgan. Lekin ana shu paytda bir katta jamoani boshqara olish qobiliyati bo'lgan. To'g'ri, Jizzaxda ham o'ziga xos mashhurlik maktabi bor edi. Bu maktabda o'qiganlar bor edi. Bu maktab biladiganlar bor edi. Lekin Husan aka kirib kelganda yangi havo kirib keldi deb aytsam bo'ladi. Chunki markaziy kanalda kanalni havosi bilan kirib keldiki, bir o'ziga xos bir ijodiy muhit yarata oldi. Bir yumor ustasi aytgan ekan. Inson qachonki o'zini ustidan kula olsa, u odam samimiy odam, qalbi ochiq odam. Husan akaning shunday tomoni bor ediki, har bitta ko'rsatuv, har bitta lavha juda og'ir sharoitda bo'lsa ham, sharoit og'irligini bilib turib bo'lsa ham, lekin ko'rsatuv sifatli chiqishga harakat qiladi. Va lekin o'zaro jamoa bo'lib qolgan paytda aytardi, kelinglar, bir intermida qo'yinglar dedi. Yosh yigitlarimiz shu Husan aka haqida, jamoa haqida, shu rahbarlar haqida intermida qo'yardi, mazzah kulardi. Demak, men mana shu yerda kamchiligim bor ekan dedi. Mana shu intermida orqali o'zining kamchiligini ko'ra bilar va nihoyatda miriqib kulardi. Ana shu anaqalar davom ettiringlar mana shunaqa narsada, men bilib boray, chunki bu rahbar sifatida menga o'sha kamchiliklarim ko'rinmasligi mumkin, lekin sizlar mana shu intermedia orqali, shu mana shu ozroq sahna ko'rishlari orqali men o'zimni yana ham yaxshi anglab olaman va o'zimni yana ham yaxshi tutib olaman deb aytardi. Men hozir bunaqa rahbarlarni bilmayman, bormi yo'qmi. Husan aka bizni eng og'ir sharoitlarda birdan olib chiqqan odam deb aytsa bo'ladi, chunki viloyat televiziyasi paytda texnik bazasi judayam g'arib edi. Barmoq bilan sanarli kameralar bo'lardi.
bunaqa chiroqlar yo'q edi. Bor yo'q 2-3 ta chiroq bo'lardi. Shtativlarning og'irligi ne edi? Yaxshi ustoz. Qalam o'tkir jurnalist. Respublika bo'yicha eng bir taniqli bir ustoz jurnalistlar qatoriga bemalol qo'shadigan. Nimaga erishgan bo'lsak, mana shuni hammasini foyda yubori shu mana shu Baxmal degan yozuvdan keyin men bu yerga bir boshqacha mehr bilan kiraman. Shu to'lqinlanib kiraman to'g'risi. Qaysi maqomda turgan bo'lsam, shu darajaga erishishimda asosiy foyda yuborni qo'ygan manbalar shu yerda. Ya'ni mening onam, otam, mana shu men o'sgan oila, o'sha xonadon. Bu gaplarni hamma ham aytish mumkin albatta. Meni masalan birinchi ustozim mana shu joyda yotibdi qabrlari. Maktabda men uchun bir o'zini bir qalb qo'rini bergan ustozlarim bor. Ular mana shu zaminda. Bolaligim bor keyin bu yerda. Yoki mana oddigina shu yerga to'xtadik hozir endi. Shu joyda ham mening ancha-muncha izlarim bor. Qaysi ma'noda izlarim bor? Mana 5-6 sinflarda o'qigan paytlarimizda shu yerda tog'amning o'g'li bilan mana bir yontoq deydi mana shu. Mana shu yontoq chopganmiz. Hozir bilmadim 5-6 sinfdagi bolalar, qishloqdagi bolalar ham yontoq chopmasa kerak. Shu 200 dastamikin bir dastasi katta-katta bo'ladi uni. Qishda qo'ylar uchun eng yaxshi oziqa bo'ladi-da. Shuni bir haftamikin ertalab tashlab ketardi otam, keyin kechqurun olib ketardi. Non bo'lardi, suv bo'lardi, bir ayron bo'lardi va hokazo va hokazo mana shu yerda obet qilib, soyada guringlashib va bizga mukofot bo'lgan. Birinchi marta otam meni, tog'amni o'g'lini, yana bir o'rtog'imizni Toshkentga tomoshaga olib borib kelgan. Shu Toshkentga biz poyezdda borganmiz. Qarang, bir Toshkent biz uchun bir qandaydir bir uzoqdagi bir juda bir haligi sehrli ko'ringanda, haligi vokzalda tushishlarimiz bizni xuddi bir nima deydi, afsonaviy bir narsa bo'lgandek bo'lganda, o'zi bir kun tomosha qilganmiz. Qalbimda bir qanaqadir bir og'riqli holatlar bo'lganda, albatta shu joyga kelib o'zimga bir taskin olib ketishni istayman. Qanday bo'lyapsiz? Hammasi joyida? Rahmat. Rahmat ota. Ahvollaringiz yaxshimi? Nima gaplar? Nevaralaringiz hammasi? Olami? Ha, yashang, yashang, yashang ota. Qiynalib o'sganman. 1950-yilda onam rahmatli bo'ldi. Shundan keyin qiyinchilik boshlanar ekan. Ona o'lgandan keyin odam juda qiyinchilikka tushib qolar ekan. Otamni bir kun ham kolxozda ishlatmay o'rniga ishga chiqib ketdim. Zig'irni bilmaysizlar, zig'ir urardi. 10 sotuk zig'ir ursa 1 kilo un berardi. Yani benim bir anam var idi, o anam alamda yok anam idi, şöyle resmi hem tuttu. Benim anam doğrusu da yapmıyordu. Bir mertte, o kişi beni yaman yapırken yok, bir mertte, benim tağamın kızı gitti. Lekin benim bir çirtkenim yok. Yani hep bir hot hareket kanı yok, hala geçe yıklayım. Panam olsa da tosattan ölüp kaldı. 10-9 bala gördü. 8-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 
bariniz xoda behisab şükür. Bariniz siz deyim mən, sen demeyim mən, kızlarımız diyem, kızlarımızdan çoğum yaxşı yerə düşüb, çoğunum 4-5 dedim balları var. Balları oxub getdi, özünü özü oxub getdi. Sıra bir eşitkənim yox şu bir məktəbdən, ya ki, ali məktəbdən hali bir ders qarız boqabdı ya. Otel məhdi deyə gəldim, eşitkənim yox. Birinci yıl ötdü. O kişkənə yana olaydım, kişkənə yana olaydım. Şu 8-12 bir kişkənə olaydı gene. Səhsəliyyəti oxuşqa ötdüyü ketdi de şu vaxtdan.
Yekin işte de piyetti halal olsun. Atası tüzü adam itti, atası itti. Söyledim, Kudaba bir hesap şükür. Yani bu oladı da, kıyınçılıkta bu. Sizin başınızda, kimin bu, hem benim başındayım bu işle düşerken. Buranın elbette yenesi öyleydi, buranın atası öyleydi. Kayınlem barıydı, yani tıllaydı siz okşan, tılla, tılla. Kayınlemem tıllaydı, kızıyam tılla. Ölüm var, ölüm var. Ola indi kayvat geliş, kayvat geliş eleği. O sizden bir haklasam, şu kampirim ölmese deyim ben yani. Bu bulmaydı kendi. Hakikaten bana anamız bilen bulardı. Hayatı biz için namuna da yani. Ben bulardı ortasındaki bana anamız rahmetli şunu da ayarladı ki mesela otam onam için hudaydı. Bir şu otasınki barıştayım sormasına ketkenemez onam. Tasavvur qilaveringan. Yani endi albatta bu otamday bo'lish juda qiyin. Yani to'g'risi endi otamni olib aytishamas. Men otam bilan faxrlanaman. Hammamiz faxrlanamiz. Endi mana xudoga shukr shu Baxmal tumanida bir nechta qishloq bo'lsa, bir 100 ga yaqin qishloq bo'lsa kerak. Bir joyda bir to'y maraka bo'lsa, shu rayondan aytiladigan qishlog'imizdan aytiladigan bitta odam bo'lsa shu otam bo'ladi, ikkita bo'lsa bittasi shu otam bo'ladi. Bunun hammasini oqibatida şu uyumuz mana şu yıllar davomida qachon qaraman 30 kun mehmon armaydigan uy edi. Mana şu onam rahmatli mehmon kutib, lekin biron marta bir malol gap eshitganmasmiz. Keyin bizni otam bizga o'rnak bo'lishi endi balkim biz ham mana şu tarbiyalari oqibatida bir şu noto'g'ri ish qilmagan bo'lsak kerakdir. Lekin meni ham mana ukalarimni ham birontasini hattoki tasavvur qilasizmi, mendan keyingi Nosir degan ukam bor, u kichi endi haligi nimaroq, dyorskiyroqda endi. Shu bitta yarim shunga aytish kerak bo'lgan gapni o'ziga aytmasdan onam-ku, onam umuman gapirolmasdi. Otam ham menga, ey, Sanboy, shu Nosir bo'yiga biroz aytsangiz qaytar ekan deydi. Mana tasavvur qilasizmi, bizlar hozir shunday qilamizmi? Mana ota-onaning bolaga bo'lgan nimasi. Bizlar bu narsalarni necha foizi bizga o'tgan, necha foizi o'tmagan men o'zim tasavvur qilaman. Shu ma'noda endi hamma ham o'zining otasini yaxshi ko'radi albatta. Shu qiz turmushga chiqqandan keyin bo'ldi. Shu yoqdiksan degan gapda mana singillarim mana bugun kechqurun ko'rarsiz, gaplashsangiz aytadi. Shu uyga kelsa, "Ha, keldingmi? Yaxshimisan? Nima bo'ldi qizim? Mana choy payingni ichdi, endi tez bor." degan. Shu yig'lab ketgan paytlar bo'lganda, lekin qaytmasdi odam. Shu yoqdi, rozi qilsang men roziman dedi. Mana shu tarbiya. Onamiz ham bir xil vaqtda endi u otangiz alik qiladi, biroz ayting deydi menga. Otam ham shunday bir nima bo'lganki hali xuddi bir mana masalan davlat qurilishi bor-ku, bir ijro hokimiyati, qonun chiqaruvchi hokimiyat deganday, masalan bir xil shunday masalalardiki biz onamiz orqali aytganmiz. Otamizga hech qachon yuziga ota menga bir 100 so'm pul berishingiz kerak, buni qilmoqchiman degan gapni aytmaganmiz. Biz tarbiyamiz shunday bo'lgan, onamga aytganmiz. Onam keyin birinchi marta urinishda aytolmagan, ikkinchi marta urinishda keyin javobini olganmiz. Albatta ijobiy bo'lgan hamma haligi. Lekin mana shunday bir uyimizda shunaqa bir haligi hukmron edi muhit. Ko'p odam menga siz yaxshi odamsiz deyish mumkin. Lekin men yaxshi odam deb otamni tanolaman. O'zim tanamayman otamni oldi. Bizga mana hozir otamni gapirgan gaplarni kim aytadi hozir bizga? Buni masalan mana shu turkiy millatlarni bironta vakilini olib kelib qo'yib qo'ysangiz, mana deydi sizni tilingiz. Bizde tilimiz mana shu deydi. Mana hozir aytayotgan gaplarni eshitgan bo'lsangiz, ko'pi hozirgi adabiy tilda yo'q. Lekin qozoqlar, qirg'izlar, mana bu ozarbayjonlar, turkmanlar hammasi yig'ilib o'tirganda agar otam shu gaplarni gapirsa, ular tushunadi shuni haligi eski nimalarni. Mana shu bizda buni o'ylab qaraganda mana shu narsalar e'tiborsiz qolib ketyapti lekin. Shu bizni tilimizni boyligini mana kecha bir haligi maqolani men nimaga Facebookga joylashtirdim. O'zi biz nimadan boshlashimiz kerak ishdi. İşte. Millatni, milliy o'zligimiz qaysi nimalarga, ildizlarga borib taqaladi degan masalada menimcha bir xil vaqtda shu haligi to'g'ri yo'nalish belgilanmayotgandek bo'lib qolamiz. Endi otam mana 10 farzand tug'ilganmiz biz. Ikkitasi olamdan o'tgan. Men Hasan akam, keyin Mehrinso degan singlim bor edi 74-chi. U ham 3 yoshda vafot etgan. Qolganlari endi mana 5 o'g'il oliy ma'lumotlimiz. 4 ta iqtisodchi. Undan keyin singlim
til va adabiyot bo'yicha bir maktabda zam direktor bo'lib ishlaydi. Hammasi o'zini ish qilib yo'lini topgan. Yaqinda bir statistikani o'qib qoldim. Dunyoda masalan, hozir 8 milliardga yaqin aholi yashayotgan bo'lsa, shuni 7% 65 yoshga yetar ekan. 7%. Bu degani tasavvur qiling, masalan, 80% 8 milliard bo'lgan taqdirda ham 5 milliard 600 million odam 65ga kirmay o'tar ekan shuncha odam. Mana onamiz endi 65dan o'tgan, 70ga yaqinlashgan. Endi gap bu ham bir o'zimizga taskin bergandek bo'lamiz-da endi. Shuncha yashadi, ish qilib, kamroq yashagan bo'lsa ham, lekin bir nima deydi bu siz bilasizmi? Mana shu onamiz vafot etganda men o'z ko'zim bilan ko'rdimki bizdan ham ko'ra ko'proq dod solgan ayollarda, masalan, singillarimdan ko'ra dod solgan mana qo'shnilarimiz, u dugonalari mana bu yerda endi o'zini onasidan ham yaxshi ko'radigan ayollar, qizlar bor ekanda shu atrofimiz, mahallamizdagilar. Xudoga shukr, shunday ayolni farzandi bo'lib tug'ilganmiz. Shunga shukr qilamiz. Endi duo qilamiz qo'limizdan kelgancha. Shu otamizga kelib, yonida o'tirib, alay qilsam hamma aliglarim ariydi meni. Endi Toshkent ham bir sokin shaharga o'xshagan bilan u yerda ham yuki katta. Endi to'g'risi o'ziga yarasha bo'lib turadi. Odam bir dard chekasiz, qandaydir bir ruhan og'irlik his qilasiz. Mana shunday paytlarda telefonda emaslik. Telefonda men bu narsani hal qilmayman. Shu telefon yaxshi narsa emas deb hisoblayman. Shu kelib otamning oldida o'tirib, yolg'iz qolib bir yarim soat suhbatini olsam, bir miyalarim tozalanadi-da. Men haligi qarisi bor uyning parisi bor degani shu bo'lsa kerak. الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين maktabimiz Usmon Yusupov nomli 5-chi o'rta maktab. Shu Baxmal tumanidagi Manaman degan maktabdan ustunlik qilaman deydigan maktab edi bizni davrimizda. Haqiqatda bizni maktabimizni direktori ham mana shu tumandagi masalan xalq ta'limi bo'limini boshlig'idan kerak bo'lsa obro'si balandroq odam edi. Begum Qulnorxo'ziyev degan odam. Shu kishini direktorligi uzoq yillar direktor bo'lgan. Bu maktab endi yangi qurganmiz buni. Biz sal orqaroqda bu eskicha nima deydi?
Şu maktabda bizge, şu kışlağımızda osup ulgaygan okutucularımız ders vergen. Doğrusu neysem, şu okutucularda oşa payetti adli okutucular, lakin bugünkü akademiklerge tenleştiremem. Şu derecede. Sebabı bana bu sınıfdaşlarımız orasında okutucular kopcudu. Bizi sınıfımızda şu maktabdaki en yakış sınıflardan bir tasım olan. Bir-birimiz bilen cüde bir ahıl inah bulanımız ham, bana şu maktab tarihi de bilmedim. Benim nazarımda en yakışı kursat kişilerde Ege sınıfı olsaydım doğru buladır desekem. Çünkü mesela bir 40'a yakın oğul kızlar bitirgen olsa, bana şunu karayıp 43'te mi diyor? 25 tasım mı? Alayı malumatlı bulandı. Oşa birinci yılda özü de 18'de mi 19'da okuçumuz alayı malumatlı numara okuşka kırganımız. Bu cüde katta kursat kişiydi. 50%'dan aşken bizi sınıftaşlar başladı. Ondan taşkariyem orta mahsus. O payettaki bana teknikumlarda okup, bana mekteplerde kop, yıllardan beri okutucu bu yürgenler var. Mesela bizde adabiyat fanıdan okutken okutucu Abdullah Ergaşip diken adam. Ben bugün koplab alık adabiyattan o zişe bir makbul yürgen adamlardan üstün koruma o adam. Bu şeyinde bugün alamda yok. Alamda ötkenler. Lekin cüddeyem adabiyatı içige, hakikatte şu adabiyatı içige kırgen adam. Bana matematik okutucumuz, hem sınıf rahbarımız Abdalmaka. Abdalmakalar bizlerde şu kerak bosa alıgı koluda ma bilan, muş bilan okutken. Kerak bosa joradan yakın jora bo'lganmiz biz. Bana paxtalarga borardık. Endi o davrlar bizi bolaligimiz başkaça otken. Hazır ki bolalik bilan onu eslash juda alıgı taqqoslash juda qiyin. No baribir bilasizmi alıgı adamlar unaqa munaqa deydi. Bizni bolaligimizdan baribir juda ham maroqli bo'lgan. Sog'inaman men o'sha bolalik. Bana hazır sınıftaşlar oturup hüttü oşu mektepteki doğrudu istekende böyle yapar. Ha, cümlük. Assalamu aleyküm. Aleykümselam. Bana 43'e 40'ın, 52'ye 40'ın okuşlarımız bugün üçraşıp etelip koyarken birinciden gözüm okutuşu bakanımdan kursam oldum. Demek ki okutuşu bak işlep bana yakışı okuşlar bile üçraşış ne hayatta bir heyecanlıyken okuşlarımla uçraştığım yine onların aileleri tınç bu, yaş işlerde işler, yaş cemiyette hizmet kursiyet etkenliğinden kıyan mehnetinizden bir kursan bu kadar gelse. Ben özüm şahsen okutuşu bu işle geldiğimden hem de her kıl televizyonlarda gebir yaptı, okutuşu birinciden okutuşu bu tuğuluş gereği. İkinciden okutuşu hem ateyene hem okutuşu buluş gereği. Şunun bosa, şunun neticesi olsa gerek, biz yani bu kadar şunda hissiyat vergen olsa gerek, hiç brantı okuşum ben yaman görmekim ben de. Hemmesini yakış görüp, topalan kılama o, okuyum, hemmesini yakış görüp, bana kudaya şükür, 5-6 yıl matematikten ders öttük, hemmesini matematikten yakışı düşündürdük. Orayın çen köçelerde yürümesi lan bu oldu deyip, talim vererdik. Bolalik çağlarında uçuraşken beytimiz doğal biz eslep duramaz. Mektepteki sınıftaki şokluklar diyen, pakta dövüklerdeki şokluklar diyen, hemen biz eslep duramaz doğal. O yende, bunda yaparken de kim kadar bir kızıp tüyülmez. Lekin bizden özümüzden bolalikimizde eslep edigen bir kuvansın derler. Eslep de bunu hemen şunlukla size çıkardı. Yok. Doğru size çıkan, doğrusu. Ben özüm başlayıp dergendirmem belki. Nekin çeke de tamış yoktur halimiz. Sınıftaki okuyucularımıza örnek olardı. Kiyin cüdeyem gepke çiçeniydi. Musikaga bugün ıhlası cüdeyem belendiydi. Gepke çiçenlik şundan malumadı. 7. sınıf mıydık, 8. sınıf mıydık? Maktabımız direktörü, tarih okutucumuz, Bekim Kul Baba Narkoziyev derske kirdi. Bir 5000 desem, 3000 desem arkarakta Hüseyin kirip geldi. Kiyin şimdi kirdi, işte açıp kirdi de. Kiyin bu açki, ukşu açki takar, açki de şimdi karatta irmatıp işini yapın dedi. Nima uyda işiniz yok mu dedi de. Şimdi gepke çiçenlik şundan malum ki şu yerde bizim üyde eşiğimizin pırjinası var da diye ötüp gitti de. Hemmemiz külüp kaldık ki. Bir mahallede turganım için cüdeyim kızı bakıyordu kup bugün. Biz bir insanın tembirge kip giterdik.
Şu onam aytardı bunga, meni qiz bola derdi şekilde, şunu birga ertip barıp ertip kel derdi. Aldı da hop derdi lekin. Dersten çıkana şu çapardı, benim arkasından yığılıp çapamam da. Özümde kara dert kemen de bana. Senem özüce burada korkadığım masadın. Şu çapardım ki. Keyin kulardık da. Keyin keyin katta bolu vergenek, gapimiz tugamasdi. Keyince ketgince hangama qilib borardik, hangama qilib kelardik. Menga ham sinfdosh, ham kuyov. Sen oldindan ham maktab vaqtida ham tashkilotchiligi juda yaxshi edi. Tashkilotchilik qilardi-da, men hozir rasmlarni ko'rsatib o'tiribman. 89-yil sinfdosh qizlarimiz Jizzaxda o'qiymiz. Bular sinfdosh o'g'il bolalarimiz Toshkentda o'qiydi. Shu yerda ham tashkillashtirib tong saharda unda hozirgi taksilar qayoqda? Bitta avtobusga chiqib, borib, ovqatlantirib Toshkentda endi ko'rmaganmiz. Голубая купола деген Toshkentning eng ko'zga ko'ringan restoraniga olib kirgan, metrolarga tushirgan, hamma yoqda sirk, teatr hammasini aylantirib yana shu Usmatga haqiqatan ham soat 8da qaytib kelganmiz. Endi vaqtlar Toshkentda qishloqdagilar ko'rish bir katta hozirgi Rossiyaga borganda gap edi. Mana 4ta farzandi bor. Oliy ma'lumotli hammasi, ko'zga ko'ringan hammasi. Qishloqim. Kuyov qilib adashmadim. Ya oxiri. Majbur bo'ldingiz deyishdi. Shu gapni aytishga majbur bo'ldingizlar. Yaxshi. Baxtli oilalardan bittasi. Qishlog'imizning, hammamizning faxrimiz desak bo'ladi. 35 yil bo'pti maktab tugatgan. Yil baribir hayotimizda ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Yo'qotishlar bo'ldi. Ayniqsa mana shu sinfdoshlarimdan hozir hisoblasam 5 nafar o'tgan, 4 nafar Gulzoda bilan. Mustafa do'stimiz endi meni eng yaqin do'stim edi, to'g'risi. Hamma biladi, bu yerda hammamiz bilan ham yaxshi edi. Endi juda men uchun katta yo'qotish bo'ldi. Endi bolalikdagi topgan do'stlar, hali eski do'stlar deydi-ku, biz boyagi birga to'p tepib, birga qo'y boqib, bir-birimizning uyimiz seniki, meniki bo'lmagan. Mana shu qishloqqa kelsam, uning uyiga to'g'ri bosib boraverardim. Farzandlari ham o'zimning farzandlarimni yaxshi ko'raman. Odamni ulg'aytiradigan narsalar faqatgina yosh emas ekan, mana shu yo'qotishlar, hayotdagi ba'zi bir xil nohaqliklar, ba'zi bir xil olaylik adolatsizliklar ham odamni ulg'aytiradi. Shu ma'noda men o'ylayman, bizning sinfdoshlar orasida ham hozir hammamiz garchi kulib, vahaha deganimiz bilan oramizda ko'p dardni o'tkazganlar yo'q emas. Hayotda ko'p endi 50 yosh atrofida bizga katta bir yosh emasdir, lekin bu yosh ham mana shu yuzimizga qandaydir bir ajin tushgan bo'lsa, ko'zlarimiz salqigan bo'lsa, shuni hammasida nimadir bir narsani izi borda. Shuning uchun mana shu jo'rlarimga aytishga ko'pincha aytamanki, ko'proq shu asranglar o'zlaringni. Ki imkon qadar har bir o'tayotgan kunni yaxshi shu bugun eng yaxshi kunim deb qarashga harakat qilish kerak. Hech qachon bunday qila olmaymiz albatta. Lekin shunga harakat qilishimiz kerak. Iloji boricha hali bir kun yashasang ham, hali 100ga kirib necha yil yashading desa, yashagan yillar bo'lmasligi mumkin. Lekin 35-40 yoshga kirib vafot etgan mana shu do'stimni men uzoq umr ko'rganlardan ko'ra ko'proq mazmunliroq umr ko'rgan deb hisoblayman. Hayot hamisha ham yorug'likdan iborat bo'lmaydi. 15 qorong'u bo'lsa, 15 yorug' bo'ladi. Shuning uchun bundan ham bir hikmat istashga harakat qilamiz. Bundan keyin ko'proq shu atrofimizdagilarga mehr berishga, ko'proq atrofimizdagilarni qadrlashga harakat qilishimiz kerak deb hisoblayman. Endi shu xulosam meni shu.
Mana shu bizni ortimizda Osmat shaharchasi turibdi. Bu yerda bir qator qishloqlar bor. O'ray qishlog'i bor, Yumaloq bosh qishlog'i bor, Olaman qishlog'i bor. Bu yerda Yo'ldoshboy qishlog'i bor. Bu yerda Uyas degan qishloqlar. Mana shu qishloqlarda shu yerda joylashib qolishi degan bir tarix bor. Bu tarix mening bobom bilan bog'liq. Uzoq yillar ilgari mana shu yerda bir Kaganovich degan kolxoz bo'lgan. Mana shu Kaganovich degan kolxozda meni bobom, ya'ni Ermat Toshbekov degan odam birinchi rais bo'lgan. Bu endi Oxun Boboyev respublikaga rahbar bo'lgan yillarga to'g'ri keladi. Shunda hali bu yerda tuman bo'lmagan, shu Oxun Boboyev, men buni bir birovdan eshitgan emasman, yozilgan manbaga tayanib aytayapman. Shu Qallarol tomonlarda bu yerdan mana bir 20-25 km pastda bu yerdagi o'sha ilg'or yoshlarni u kishi chaqiradilar. Bular boradi. Yigitlardan so'raydi keyin u kishi, qani hayot qanday, qanday yashayapsizlar? Meni otam ruxsat bersangiz bir fikr bor edi, mulohaza bor edi. Xo'p, mana shu tog'ni shundoqqina biqinida bir 5-6 ta qishloq bir joyda joylashgan. Shu yerda endi aholi ko'proq yashaydi. Agarki bir tuman bo'ladigan bo'lsa, shuni markazi o'sha yerda bo'lsa, har holda aholi ko'proq degan mazmunda u kishi taklif aytadi. Ham aytadilarki, otam rahmatlik o'sha Osmat ota degan bu yerda bir avliyo sig'inadigan joy bor. Shu ziyoratgoh bor. Odamlar u yerga ko'proq borib turishadi. Hozir ham bor mana shu yerda Osmat ota degan u juda katta nima bo'lgan tarixi bor. Mana shu nuqtai nazardan shu taklifni aytganlarida, demak, Yo'ldosh Oxun Boboyev aytadilarki, demak, tuman markazi bu yerda bo'ladi, lekin nomini Qoraqishloq deb qo'yaylik. Shu ma'noda ba'zida aytaman-da endi, ey baraka topkurlar deb maqtanib ham qo'yaman. Haqqim bor-ku axir. Osmat shaharchasiga nisbatan tarixda g'ururlanadigan joyim bor deganim shu. Biz 5 yil bo'ldi men mana shu maktabni tugatganimdan buyon mana shu qishloqdan xoli joyda yashayman. O'rtada bir 5 yil Jizzaxda yashab ketdim. Har doim tortadi, sababi bilasizmi, bir shu qanaqadir bir ishimda bir muvaffaqiyat bo'lib qolsa, albatta shu kelib shu atroflarda bir yurgim keladi. Atroflarda yurgim keladi, mana qishloqlarda to'ylarga borgim keladi, odamlar bilan muloqot qilgim keladi. Xursand bo'laman o'zimni mana shu qilayotgan ishlarimdan. Ba'zida esa haligi dunyo ko'zingizga qorong'u bo'lib ketadigan paytlar ham bo'ladi. Lekin shunday paytlarda ham shu baxmalni qo'msayman. Nimaga desangiz, bu yerda bizni qanaqadir mansabdaligimiz, amaldaligimiz, yo bo'lmasa bir kimlardir tanishligimiz tutgan o'rnimiz emas, o'zimizni yaxshi ko'rishadi. Ularni bu munosabati beg'araz. Bu beg'araz munosabat juda qimmat turadi. Beg'araz do'stlikni, beg'araz oshnachilikni, beg'araz mana bir bilasizmi, bu yer restoranlarda o'tirishingiz mumkindir. Lekin mana shu qishloqda to'yidagi oddiygina o'sha qozonda ko'pchilik uchun qilingan taomdan bir qoshiqqina totib ko'rsangiz, uning ta'mi butunlay boshqacha. Men masalan qishlog'imizda Ma'mur aka degan bizni yaxshi akamiz oshpaz. Mana shu kishini oshlarini sog'inaman. Omon oshpaz degan oshpazimiz bo'lardi. Shu olamdan o'tib ketdi, hojilarga borib keldi. Mana shu kishini oshpazliklarini biz endi maktab bolalik chog'larimizdan, go'dakligimizdan shu to'ylarda haligi bir 3-4 kishi g'ujum bo'lib bir tovoq ochdi, shunday o'rtaga qo'yib yerdik. Yerga qo'yib yerdik. Osh yeyish uchun borardik. Maktablardan shoshib o'sha oshlarni ta'mini sog'inaman. Bu oshlar bilasizmi? Ya bu odamni faqatgina shu oshpaz qilganida emas deb o'ylayman. Chunki hamma osh bir xil bo'lib ketishi nima shu shularda shu vatanning shu tug'ilib o'sgan zaminimiz bir xidlari bordi. Shu yerda suvi bor. Shu yerda odamlarning qo'lini hidi bor. Va hokazo va hokazo. O'sha sabzi masalan mana shu Oyqor tog'laridan oqib kelayotgan suvdan oziqlangan. Shu narsalarni hammasi mujassam topadi. Bu vatan degani bir qarasangiz, u juda kichkina narsadan boshlanadi. Juda kichkina narsadan boshlanadi. Masalan,
bizde maktabimizde ostonasi bitta vatan bo'lishi mumkin. Bu ham bir vatanning belgisi. Shu ma'noda bu juda ham qimmatli, juda ham o'sha haligi samimiy bir tuyg'u. Samimiy bir ishonch odamni bir hayotiga kerak bo'lsa bir ma'lum ma'no beradigan bir narsada. Men shuni tushunaman. Navoiy bobomiz aytgan bir ko'ngli buzuq odamni xursand qilsang, bir xotirini shod aylasang, Ka'ba vayron bo'lib yotgan bo'lsa, shuni obod qilgandek savob topasan. Men masalan juda uncha ko'pchilik bilan ishlamagan bo'lsam ham, har holda ba'zida shu ko'pchilikka bog'liq bo'lgan ishlarda ishtirok etganman. Shunda ba'zida o'zimni shu ishtirokimdan qoniqish hosil qilmaganman. Bu nima oqibat olib keladi? Bu juda ham jiddiy savolda. Ana shu ma'noda men misol uchun bir qaror tayyorlayotganda, bir qanaqadir bir tadbirni o'ylayotganda biz albatta buning oqibatlari haqida juda ham chuqur o'ylashimiz kerak deb o'ylayman. Chunki ba'zida bir qaror kimgadir yaxshi yordam berishi mumkin hayotiga, lekin boshqa bir shu yo'nalishdagi boshqa bir qilinayotgan ishga teskari reaksiya berishi mumkin. Va qolaversa endi har doim ham bizni qilayotgan biz men uchun ma'qul bo'lgan qarorlar, ma'qul bo'lgan ishlar o'zim uchun ma'qul deb, shu to'g'ri deb topgan ishlarim hamisha ham hammada ham xuddi men o'ylagandek ta'sirot qoldirmagan. Yoki ular buni bunday qabul qilmagan. Bundan ham men o'zi bir salgina ta'sirchanroq odam manda endi xarakter nuqtai nazaridan qarasam, shu ma'noda ba'zida kichkinagina o'zi bir arzimasgina bo'lsa ham bir noxushlik ertaga shu noxushlik bartaraf etiladi yoki shu nimani sababi yoki shuni xotimasi yaxshi bilan tugashini bilaman, lekin shu tugamaguncha o'zimni qo'yarga joy topolmayman. Bu endi bir xarakter. Ba'zida o'zimni ko'p koyiman ham mana shu o'rinda xato qilaman men degan mazmunda. Bu ham rasmi masalan yig'ilib bir yuragingizga og'riq beradigan kasal olib kelish. Va hokazo, va hokazo. Bu keyin bir klinik sizni bir ishingizni yo bir ijodingizni yoki bir o'zingiz xursand bo'lgan ishdan bir kimdir bir g'araz bilan bir kir topsa yoki g'araz bilan undan bir nima qilsa ham, u ham odamga juda og'ir ta'sir qiladi. Ko'pchilik bilan yaxshi kelishaman. Qaysidir ma'noda bir davralarga kirishimdiroqman. Lekin umuman ijod nuqtai nazaridan qaraganda haqiqat biz uchun birinchi o'rinda turadigan. Endi bizni tarbiyamiz shunaqa bo'lgan. Bizni mana siz bugun bizni qishlog'imizda bo'ldingiz. Men mana shu qishloqda tug'ilib o'sgan bir insonni o'zim uchun ideal sifatda tanlab, birinchi ustozim marhum Usmon Ochilov degan odam bor. U kishini yurishtirishi, o'zini tutishi, shu ijodi, xarakteri hammasini chuqur o'rganganman-da. Endi bilasizmi, o'zi tuman gazetasida bosh muharrir edi u kishi, lekin tuman gazetasida bosh muharrir bo'lib, o'nlab yoshlarni mana shu tuman gazetasiga chaqirib, bu yerda ishchi qishloq muxbirlari degan shunaqa bir guruh ochib, shu bizni hammamizga jurnalistikaning birinchi azbukasini olib bosib o'rgatgan. U narsalarni biz keyin universitetda ham olmaganmiz to'g'risi. Endi bitta narsa oltin qoidasi bor jurnalistikaning, jurnalistika haqiqatni oldida sobit turish kerak. Shu ma'noda ba'zida mantiq buzilib qoladi. Mana misol uchun biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatamiz, o'sha ancha-buncha bir rahbar xodimlar chiqib bir narsa deydi-da, keyin uni biz muhokama qila boshlaymiz. Ba'zida mana shu muhokamalarni uzoq ketmasdan biz uning men harakat qilaman, shuni buning tagida nima turibdi o'zi degan masalada. Masalan, ba'zida manipulyatsiyalar ham uchrab turadi albatta. Lekin shunday narsalar borki, manipulyatsiya qilish mumkin emas.
hazırlanış mümkün emas bu narsalar. Bu juda qo'pol xato bo'lib chiqishi mumkin bo'lgan, natijasi og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan manipulyatsiyalar bo'lishi mumkin. Nozik masalalar bo'yicha odamlarning qalbi bilan ma'lum bir qatlamni o'sha ijtimoiy ahvolini tushunmasdan qilinadigan olaylik. Muayyan bir sohalarni masalan vaziyatini to'g'ri baholay olmasdan, tahlil qila olmasdan, oqibatini o'ylanmasdan qilinadigan bayonotlar shunday bizni masalan shaxsan meni juda ham qattiq xafa qiladi. Albatta men bunday paytda bir nimadir deb o'zimni fikrimni bildirgim keladi. Bu fikr bildirish albatta men ko'proq e'tibor beramanki, bizda bugungi kunda eng yomon narsa shaxslarga qaratilgan narsada endi bu. Bir odamni kimdir birov maqtab qo'ysa ham baloga qoladi u odam. U odamni umrida ko'rmagan. Masalan, uning faoliyati aslida qandayligini ham tushunmaydi, lekin bizda juda ham baholash ko'payib ketdi. Bu bema'nigarchilik bu narsada. Mana shu ma'noda biz ijtimoiy tarmoqni qaysidir ma'noda ziyolilarimiz to'g'ri o'zanga olib yurishimiz kerak. Men uni aytmoqchi emasman, tanqidni to'xtatish kerak deb. Buni darrov boshqacha xayolga borish kerak emas. Biz muhokama mavzularini albatta nima deydi? Qaysidir ma'noda belgilab berishga harakat qilishimiz kerak. Odamlarni mana masalan adabiyot nuqtai nazaridan, tarix nuqtai nazaridan bizda hozir mana shu oxirgi yillarda juda ko'plab biz muhokama qilishimiz kerak bo'lgan mavzular bor. Juda ko'p mavzular bor. Mana kecha biz Toshkent shahar jurnalistlar uyushmani Toshkent shahar bo'limi bir tashabbus bilan chiqdik. Eng yaxshi maqolalar haftalik, oylik maqolalarni qani bir gazetalar bizda bilasiz-ku 900 ta chiqadigan gazetalar ham bor. Afsuski. Men aytayapmanki, men masalan shu gazeta 30,000, 35,000 nusxada chiqadigan Ishonch gazetasi tayyorman agar shu gazetada bir yaxshi maqola chiqsa ko'chirib bosishga. Nima uchun? Mana shunday kerakli fikrlarni biz ko'proq targ'ib qilishimiz kerak. Biz hozir nima deydi? Juda ham maishiy mavzular atrofida o'ralashib qolyapmiz. Vaholanki, bu qaysidir kimgadir qaysi bir kerak bo'lsa mutasaddiga qo'l keladi bu. Vaholanki, bu O'zbekiston rivojlanish kerak. Hozir shunaqa rivojlanish istagidagi mamlakatmiz biz. Shunday ekan biz juda ham bir intellekt bilan ish qiladigan. Kerak bo'lsa haqiqatni baralla aytishimiz kerak va rost gapni aytish uchun hech kim ishiza qilayotgani yo'q hozir. Ko'ryapmiz-ku. Biz masalan tan olishimiz kerak bu narsani. Tan olishimiz kerak. Shu ma'noda inson mana bu ahli jamoa bilan, yaqinlar bilan munosabatda, do'stlar bilan munosabatda albatta bu boshqa odam bo'lishi mumkin, lekin uning hayotiy pozitsiyasi albatta haqiqat bilan, ayniqsa jurnalistiki shu haqiqat bilan, adolat bilan birga yondosh bo'lish kerak. Mana shu hayotiy o'sha boya aytganim Usmon Ochilovdan boshlab undan keyingi shu ish jarayonida biz masalan ko'p ustozlarni ko'rdim. Men juda ham baxtli odammanki, menga Xudo Alloh eng yaxshi odamlarni yonimga yo'ldosh qilgan. Yaxshilarga yondashtirsin deydi-ku. Shunaqa duo bor. Yomonlardan adashtirsin deydi. Shu ma'noda men har bir ustozimga kerak bo'lsa doston yozishim kerak. Kerak bo'lsa roman yozishim kerak. Bu har bir ustozlarim ko'p. Men shu odamlardan biridan u biridan bu deydi, lekin har biri mukammal men uchun yaxshi insonlar. Kerakli insonlar jamiyat uchun. To'g'ri insonlar. Albatta, misol uchun ustozni tanlash kerak. Ba'zida biz to'g'ri tanlaymiz qolamiz. Ba'zida masalan, o'zi noto'g'ri bo'lgan odam ustoz deb bilgan odamdan nima chiqishi mumkin deymiz. Mana shu ma'noda men juda ham taqdirimdan minnatdorman. Bag'riga sin salib boqsam senlari ko'zimda
bir namça yoxdur. Vahşatın yorgan qaldıraqnin ham bardoshi titragan bir shamcha yo'qdir. Qadimda bir yurtning johil xoqoni varakash bitganning tukib dixonim taxtagi bir yil davroni haqiqat aytilgan bir damcha yo'qdir. Yolg'onning taxtagi yuz yil davroni haqiqat aytilgan bir damcha yo'qdir. Tenglik yo'q joylarda yomondur qismat. Tili omon bo'lsa o'lmaydi millat. Jahonda hech bir xil qurolda qudrat. Tinchlik so'zin yozgan qalamcha yo'qdir. Jahonda hech bir xil qurolda qudrat tinchlik so'zin yozgan qalamcha yo'qdir. Umr bahor bilan qishning orasi kimdir yozga yetmas kim qishni ko'rmas belgilab berilgan har kimning o'rni burgutning parvozi zog'larga havas onamning ta'rifsiz issiq quchog'i ko'zmunchoqli beshik jajji o'yinchoq oftobning nurlari shamol qo'shig'i ilk bor izim tushgan qadrdon tuproq yurib boraverdim orzular sari yiqildim, tik turdim, o'ynadim, kuldim. Yoshlikning oromsiz kechalarida mavjlandi orzular, gulladi ko'nglim. Yo'llar quvonch bilan qayg'u orasi, topdim va yo'qotdim, oldim va sotdim. Ba'zida duolar ichida qolsam, ba'zan boshdan oyoq gunohga botdim. Onamni ko'rmagan kunlarim qancha uyimning tomiga olisdan boqib nima yo'qotganim o'zim bilaman izzat hurmat topib shon shuhrat topib bebahra bo'lmadim shukr taqdirning ajab mukofotu jazolaridan odamzod donoga aylanib borar ibrat ola olsa xatolaridan kimnidir ranjitgan bo'lsam ming uzr sochimdagi oqlar haqqi kechiring ko'nglingizda yongan g'azab olovin meni ko'z yoshlarim bilan o'chiring ko'zingiz oldida turar ko'zlarim yomg'irga aylanib yog'arman balki ketsam uchib ketmas bosgan izlarim yodingizda mangu qolarman balki umr qo'shig'imning so'zlari shunday shunchaki kelmading shunchaki o'lma tillardan tilga ko'ch tirik dostonday o'lsang ham yashagin yo'q bo'lib ketma.